qo'limdagi laysaminal islam nomli kitob muhammad g'azzoliyga qarashlidir tabiiyki shayx taniqli inson arab ko'rfasi davlatlaridan emas misrlik olim vahobiylardan ham emas azhar ulamolaridan bu juda muhim kitob sizlarga uni o'qishni tavsiya qilaman kitobning pdf shaklini izohlar qismidan topishingiz mumkin shayx muhammad g'azoliy kitobida bid'atlar haqida ta'sirli va fasohatli so'z yuritgan kitobning oxirgi faslini mavludga ajratgan unda g'azoliy bunday deydi alloh taologa yaqin bo'lish maqsadida qilinayotgan ushbu mavludlar shar'iy asosga ega bo'lmagan ibodatdir to'g'risini aytganda mavludxonlik tantanalari oshkor va yashirin nojo'ya va munkar ishlar urchishi uchun juda qulay sharoit hisoblanadi boshqa bir o'rinda bunday deydi ayrim kishilar mavludlarni oqlab unda zikr halqalari ilmiy darslar va qur'on tilovat bor deydilar g'azoli aytadi zikr halqalari ahmoqona o'yinlar va raqslardan boshqa narsa emas unda tilovat qilingan qur'ondan na tilovat qilgan qori va na tinglovchi foyda oladi agar bu mavlud yig'ilishlarida ayrim xayrli jihatlar bor deb faraz qilinganda ham biz undagi salbiy jihatlarni bayon etgandan keyin bu yaxshilik mavludxonlik yig'ilishlarini o'tkazishga bahona bo'la olmaydi bu amalni na rasululloh sollallohu alayhi vasallam na sahobalar na tobeinlar va na ularga yaxshilik ila ergashgan zotlar qilishgan darhaqiqat asharning sobiq shayxi ustoz muhammad mustafa al marog'iy ham mavlud haqida shu hukmga yoki shunga yaqin hukmga borgan shu bois biz barcha mavlud turlariga shu hukmni berishga va ularning hammasini bid'at deb baholashga moyil bo'lamiz bunday amallarni rad etish va ularni qilish uchun bahona qidirmaslik lozim so'ng shayx bunday deydi mavludlar bekor qilinishi ham diniy ham dunyoviy zaruratdir shayx gapini quyidagi so'zlar bilan yakunlaydi shunday qilib payg'ambar alayhissalom tug'ilgan kunni isrovva meros kechasini va boshqa shunga o'xshash kechalarni nishonlash muntazam o'tkaziladigan bo'ldi va bu munosabatlar uchun taxminiy sanalar belgilandi bunday kecha va tantanalar uchun pul sarflash taqvo va dindorlik nishonasiga aylandi avom xalq ham olim kishilar ham mavludni imkon qadar ko'p gap va anvoiy taomlar bilan nishonlaydigan bo'lishdi so'ng shayx aytadi islomga yordam berish mana shunday bo'ladi